degan. Ertalabdan pomada labida erta sahar manzil tarassa meni yo'qqa qo'lida sumka qilayotgan ishing nekrasiva hayotin daftariga yozildi faqat gunoh beayib parvardigor axir bariga guvoh Alloh bergan tana joni sunov uchun bandasiga bandasi nima qildi zarar qildi tanasiga zamon o'zgardi deydi yo'q zamon o'zgarmadi mehr degan narsalar qog'oz bilan o'lchandi taqlid qildi ayolga ahmoq sifat erkaklar pulga o'zini sotdi hijobdagi tentaklar hamma ham unday emas gap egasini topadi mayli gunoh qilganlar